Sovchilikka keluvdik, o'rgilay. Yaxshi. Qizlaringizni bir ta'riflasangiz, eshitsak. Xo'p, katta qizim uchta universitetni bitirdi. Ha. Ha, klinikasi bor xususiy. Shu bitta kamchiligi borda. Nimaga? Yaqinda pensiyaga chiqadi. Ah, yo'q. Keyingisini ta'riflavering. Ikkinchi qizim ham ikkita universitetni bitirdi. Физкультурный ni bitirdi. Ha. Uchta turmush qurdi. Uchta erini ham urib, jahli tezda Yo'q. ajralib keldida. Ajrab. Dadasi bor, bizdan ham bir so'rab ko'ramiz. Yo'q, meni o'g'lim u, men qilgan xatoni qilmasin. Unday bo'lsa, biz tura qolaylik, bizga unaqa to'g'ri kelmas ekanda. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi, ha? O'tirganim kichkina ko'rinyapmanmi? Uchinchisi Taysincha. Opalarimni aybi bo'lsa, man megabayt emaskuman. Man topgan erimga мотивация beraman. Не нужен man yoqmagan, не нужен. Данное время to'yim belgilaysan, bo'lmasa kuchugimga talataman. Ha, qaysi oyga to'y qilaylik? Iyun, iyun.